Duellarda durang bo'lmaydi. Kim birinchi va aniq o'q uzsa, o'sha g'olib. Men duellarni futboldagi penaltilar seriyasiga o'xshataman. Marhamat, aniqroq va kuchliroq teping va g'olib bo'ling. Darvozabon atalmish zot bu yerda qalqon vazifasini bajarib beradi. Umuman olganda penaltilar seriyasi futboldagi intriganing avj nuqtasi. Uni kuzatish esa shunchaki maroqli. Demak, bugungi mavzuimiz futboldagi duellar. Biz deyarli har mavsum futbolda qiziqarli penaltilar seriyalari guvohi bo'lamiz. Bugun bu haqida gaplashmaymiz. Va men sizni uzoq o'tmishga olib ketish niyatim ham yo'q. Bugun biz yaqin 10 yillikdagi eng esda qolarli seriyalar haqida gaplashamiz. Karim Time boshladik. Aytganimizdek uzoqqa bormaymiz. Yaqinda Angliya Liga Kubogi finali bo'lib o'tdi. İki hujumkor jamoalar o'rtasidagi bahsda hisob 0-0. 120 daqiqa davomida va navbat penaltilar seriyasiga yetib keldi. Tuxel shu payt bir yurish amalga oshirdi. Darvozada Kepa turadi. Chelsea'ning zaxira o'rindig'iga mixlangan posbon Kepa Arrizabalaga barbar reaksiya tarafidan Mendy'dan kuchli. Qolgan har qanday tarafdan Edward kuchliroqdir. Ammo jussasi kichik hamda chaqqon Kepa ko'p bor 11 metrlik nuqtalarda o'zini ko'rsata olgan. Faqat bu safar emas. Seriya juda cho'zildi. Nuqta yoniga yaqinlashgan har bir futbolchi aniq zarba yo'lladi. Mersisaydliklar darvozasini yosh va hali futbol ommasiga noma'lum bo'lgan Kelleher qo'riqladi. Ikkala posbonni ham o'z darvozasini qo'riqlash masalasida maqtamagan bo'lardim. Biroq zarbalar navbati ularning o'ziga kelganida o'sha biroz notanishroq darvozabon sovuqqonlik bilan gol urdi. Kepa esa erkin zarba bilan to'pni o'yinga kiritayapman deb o'yladi shekilli. Topni osmon va falakka tepib yubordi. Menimcha o'sha top hozir qidirilmoqda. Stadiondan chiqib ketgan degan taxminlar ham bor. Xullas Liverpool Chelsea 11-10. Qizillarning g'alabasi. Yevropa ligasida ba'zan syurprizlar bo'lib turadi. Ya'ni top jamoalar ham ba'zan bu ligada top tepadi. Misol tariqasida o'tgan mavsum MU hamda Villarreal finalda o'zaro kuch sinashdi. Dastlab sariq suv osti kemasi hisobni ochdi. İkinci bo'limda Qizil Iblislar hujumchisi Cavani muvozanatni tikladi. Boshqa gol kiritilmadi o'yinda, lekin penaltilarda darvozalar ishg'ol etilaverdi. 22 ta penalti o'yin taqdirini hal qilib berdi. Yuqoridagi o'yinga ssenariy juda o'xshash seriya. Hamma tepdi va hamma gol urdi. Bir kishidan tashqari. Ha, De Gea so'nggi zarbada adashdi. Jeronimo Rulli gol urdi. Biroq dunyoning eng kuchli posbonlaridan biri sanalmish David kuchsiz va ishonchsiz zarba yo'llab MU'ni chempionlikdan mahrum qildi. Endi bu yo'q ruhiyat bilan bog'liq masala. De Gea o'z darvozasidan 11 ta penaltini o'tkazib yubordi. U o'z ishini eplay olmayotgan bir paytda o'ziga erish bo'lgan ishni qanday uddalasin? Hozir biz seriyalar seriyasi haqida gaplashamiz. Nega bunday deyapman? Sababi Argentina ketma-ket 2 mavsum Chili bilan finalda duch kelgan va har safar penaltilar seriyasi guvohi bo'lganmiz. Messining ko'z yoshlariga aynan mana shu terma jamoa sabab bo'lgan. Qisman o'zi ham aybdor. Xullas 2015-yilgi Copa America finali. Albiceleste darvozasini Romero qo'riqlamoqda. Qarshi tomonda esa Bravo. Sezdingiz farqni? Seriyada Chili 4-1 hisobda g'alaba qozondi. Messi ilk penaltini aniq amalga oshirdi. Lekin qolgan zarbalarda jamoadoshlari adashdi. Juda ham og'riqli. Endi esa filmning ikinci qismi haqida gaplashamiz. 2016-yilda Amerika futbol assotsiatsiyasining yubiley sharafiga CONCACAF va CONMEBOL mintaqalari o'rtasida qo'shma turnir tashkil qilindi. Argentina bu safar ham yo'lidan chiqqan raqibni yanchib tashlayverdi. O'sha Chilining o'zi ilk turda Argentinaga 2-1 hisobda mag'lub bo'ldi. Keyingi o'yinlarda esa Panama 5ta, Boliviya esa 3ta javobsiz gol qabul qilib oldi. Chorak finalda Venezuela yulduzlarga to'la jamoa darvozasiga 1ta gol urishga muvaffaq bo'ldi. Ammo o'sha yulduzlar bunga 4ta gol bilan javob berdi. Yarim finalda esa ularga AQSh qarshilik ko'rsatdi. AQSh kuchli, biroq siyosiy, harbiy va iqtisodiy taraflama.
Futbolda esa Argentina ulardan bir bosh balandda. Messining jarimadan super goli va yana 3ta gol hisobni 4-0 ko'rinishga keltirdi. Hammasi yaxshi davom etardi. Ular bilan bastlashadigan jamoa har holda Conmebolda yo'q edi. Ammo finalda yana o'sha Chili. Bu esa hal qiluvchi o'yin qiyin bo'lishidan dalolat berar edi. Shunday ham bo'ldi. Messi va uning jamoadoshlari 120 daqiqa davomida Chili darvozasiga yo'l topa olmadi. Endi nima bo'ladi? Albatta penaltilar seriyasi va kim g'alaba qozonadi? Albatta Chili. Bu safar ham Chili 4ta gol urdi. Argentinada esa progress bor edi. Bu safar ular 2ta gol bilan javob berdi. İlk zarbani Chilidan Vidal yollagan va ushbu zarba muvaffaqiyatsiz yakuniga yetgan edi. Argentinadan bu mas'uliyatni Messi o'z bo'yniga oldi. Va noaniq zarba. Shundan so'ng Chili adashmadi va ketma-ket 2-chi bor Janubiy Amerikada tengsiz deb topildi. Leo esa o'sha uchrashuvdan so'ng ko'z yoshlarini tiyib tura olmadi. Xullas shunaqa gaplar. Claudio Bravo penaltilar seriyasida haqiqiy monster. Uning jamoadoshlaridan ham qisman dadillikni o'rgansa bo'ladi. Bravoga bravo deyishimga majbur qilgan bahs Argentinaga qarshi o'yinlar emas. Dunyoning torligini qarang. Messining azaliy raqibi hisoblangan Ronaldoni ham bravo bir uchrashuvda qattiq xafa qilgan. Chili Portugaliya Konfederatsiyalar Kubogi doirasida 3-chi o'rin uchun o'tgan bahsda Chili Portugaliya o'yini guvoh bo'ldik. Asosiy va qo'shimcha daqiqalarda hisob nechinchi bo'lgan deb o'ylaysiz? Mayli variantlar aytaman. A variant 0-0. B variant har ikkala jamoa ham asosiy va qo'shimcha daqiqalarda gol kirita olmagan. C variant darvozalar daxlsiz qolgan. Janoblar, bu yerda Chili o'ynayapti. Boshqa variantga asos yo'q. Hisob 0-0 va penaltilar seriyasi. Argentina penaltilar seriyasida top. Bu fikrga kelishimga Portugaliya sababchi bo'lgan. Portugallar 3ta penaltini tepadi. O'yindan gol ura olmagan Ronaldo hangurtlari penaltilarda ham shu ishni uddaladi. Bravo ketma-ket 3ta penaltini qaytaradi. Chililiklar esa o'z imkoniyatlaridan unumli foydalanib, Konfederatsiyalar Kubogi 3-chi o'rin sohibiga aylanadi. Do'stlar, penaltilar seriyasida 3-0. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Har doim rang-baranglikka intiluvchi Karim Time loyihasini kuzatib boring. Biz doimo sizga qiziqarli bo'lgan mavzularda suhbat yuritishga harakat qilamiz. Shuningdek, videosiga yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmang. Agar yoqmagan bo'lsa ham, to'g'ri tushunamiz. Har holda, har kimning o'z o'lchovi bor. Ko'rishguncha.